Keliştirib beramiz. Dog'lasa. Naqdga baho berishmadimi agar sir bo'lmasa? 4.5 ga hozirda bermayapsiz uje. Assalomu alaykum aziz obunachilar, bu qismga matislardan oldik, xudo xolasa ko'rasizlar, qo'limizdan kelgancha bo'ldi. Variant bank qidirib yo'llari ham bor, 1000 puli bor, xudo xolasa ko'rasizlar, qo'limizdan kelgancha bo'ldi. Like bosamiz, sog'inglar, keyingi qismda ko'rishguncha. Akalar, bugundan boshlab Minax dilni ko'rib turibsizlar, simotradigan aksiyamiz boshlanib 900 rubldan, agar optimga oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan produktlar bo'ladi. Mana bular kremlar bo'ladi, tanangiz rangi bilan bir xil qilib qo'yadi. Teri kasalliklar, dermatit, psoriaz bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qo'ltiq, pultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin, kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda, bir oy davomida yo'q shu narsani keraksiz tuklarni yo'qotib yuboradigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi, videoni pastda nomer qoldiraman, optimga ham ishlaymiz, 10tadan ko'p bo'ladi va bundan da arzon qilib beramiz. Aziz obunachilar, mana 2014-yilda ishlab chiqarilgan bestimiz, yumshoq balon. Ha, ustalimi bu? Usti best. Ha, bo'laveradi. 214 ming yurgan. Xo'p, poli kichik xol. Kraskalari toza. Luxyan dizayner. Kansener bor. Bu xos to'p. Bu yangi balon. Eksport. Mariya. Yangi balon qo'yilgan, shoxlari o'zini randoy chiqqan. Xos 9 luks kansener. Ha, yap yo'q. Akkumulyator holatimiz kraska toza. Kraskasi toza, o'zini randoy. Bu naqdga ketadimi bu faqat? Variantga ham kelishamiz. Barqob bo'lgan. Uzi tanirovka bo'pti-yu bu. Kalonka. Xo'p, gazi bor, shokilari. Nech bildingiz aka buning narxini? 5000 kami bor. 5000 kami bor. Kelishtirib beramiz. Dog'lasa. Naqdga baho berishmadimi agar sir bo'lmasa? 4.5 ga hozirda bermayapsiz uje. Variantga misol nechta pul pulimiz bo'lish kerak? 2000 2000 puli bor, kelishilgan holatda bir ishonarli odamlarga chiqaradi. Telefon raqamingiz? 5988. 5988 82 82 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Kodi nechilik? 99 deb. 89 deb. 89 82 da. Ha, 3 9 82 82. Yap yo'q. Bunisichi. Ha, bunisida. Yili nechchi buni? 2009. 2009 kraskalari qanaqa? 30% bor. Va balonlari yumshoq, saga diskka balon. Yangi balonlar. Yangi bosib qo'yilgan. Va ichki holati mana ko'rinayotgan bo'lsa. Variant beriladi. Variant beriladi, ha? Shunga qilingan. Bu ham tanirovka. Tagidan aka yaxshi udar bo'lsa, keyin siz aytgan narsa. Kondisionerlari bor ekan. Bu o'zi tortgizdingizmi buni orqaga? O'zi tanirovka qilgizdingizmi? Eshik holatimiz, xo'p, Lilo Lumpolik, rul 264 ming yurgan magnitofon, shumka qilingan ekan mashinamiz. Mana do'stlar, orqa holatimiz.
4200 kami bor. Variant qachi? Variantga pul beramiz. 1200 ham chiqarib yo'q. 1000-2000 puli borga chiqa oradi. Kelishilgan holatda 50 ham xo'p, bermaganimiz qancha bo'ldi naqd, agar sir bo'lmasa? Birinchi bozor. Shu yerda bitadi dokumentlar. Xudo xolasa, telefon raqamingiz? O'zimiz nomimizda. O'zingiz nomingizda. Olagan paytimiz naqd beramiz. 1000 puli borga kelishilgan holatda 1 yilga chiqa oradi, ha? Ha, 1 yilga chiqa beramiz. Telefon raqamini ayting. Ne 201 54 54. Neçilik oldu? 91 lik. Bozorunuzu versene. Ha, dostlar alakaya çıkıyor orası da bana 1000 pulu borgi kelişilgen holatda 1 yıl geldi yaptı. Bestimiz 2016 yılda işler çıkarılırken Matisimiz görüp durupsular. Variant gen çıkıyor orarken İşenerli adamlarken doğalası kelişilgen holatda haberimiz iş yaptı. Motor holati, akkumulyator holatimiz yurayotgan bo'lsa gazi bor. Xo'p, kraskasini so'raymiz. Balonlarimiz holati. Kraskasi qanaqa buni? Bitta petnosi bor aka, kalinkada. Kalinkada bitta petno bor, bir qo'l minilgan. Javob bir qo'l minilgan. Motor yaxshidir. Motorlari yaxshi. 200 ming euro. Yangi balon, to'rtta yangi balon, gazi bor. Neç bildiğimiz narxini? 3.5 kami bor. Variantga neç pul beramiz? 1000 bo'lsa kelishilgan holatda. Telefon raqamingiz? 91 lik 147 7757. Lekin men shu yerda bitadi. Farg'ona. Farg'onada. Gap yo'q. Aloqaga chiqib o'ramiz. Kingiz qaysi? Bunisi. Xo'p, do'stlar, 1000 puli borga kelishilgan holatda variantga berishar ekan. 3.5 ming kami bor ekan, aloqaga chiqib o'ramiz. Yili necha ekan buni? Xo'p, navbatdagi matisimiz. Gaz ko'rinmadi bunda, akkumulyator holatimiz. Buni yili necha? Yili 2008. Motorlari yaxshi. Kraskasi? 3 detallida kraskasi bor ekan, yumshoq balon. Xo'p, ichki holati, mashina lyuks. Chexol taqilgan, barqob qo'yilgan. 259 ming kilometr yuribdi. Karın izleri kiraske. Oldu. Bu benzin eken ha? Zapas yenere durupti. Xo'p, salon qismi. Pardalar qo'yib qo'yilgan. Tanirovka. Balonlar yaxshi ekan. Narxi necha pul buni? 3.5 mingdan o'tadi. 3.5 kami bor deydi. Xolasa 3.5 mingga gaz qo'yib beraman, gaz. Ha, gazi bor 65 talik. Uyladi yo, o'zini buniki emas, bor gaz. Boshqa bor. Bo'laradi. Xo'p, aloqaga chiqamiz. Naqd mi bu, variant bormi? Kelishamiz, aloqaga chiqa olasizlar. Telefon raqam? 91 lik. 447. Ha, 147 77. 57 raqamlarga aloqaga chiqa olamiz. Kelishtirib, xudo xolasa beriladi. Ikkita bor ekan mana shu yerda, aloqaga chiqa olamiz. 2008. 2010 o'z nomingizda yumshoq balon. Kraskalari qanaqa ekan? Arka bagajli tayida shofer deshligida bor ekan. Xo'p, kraskalar, gazi bor-a? Xo'p, 19 metan yangi qo'yib qo'yilgan. Motorlari, gazi bor, akkumulyator holatimiz.
Ko'rayotgan bo'lsa, o'zlarini ko'rishlar mumkin. Dokumentlar o'ziniki behijolar. Dokumentlar egalarida behijolar. Aloqaga chiqqan Tikhol, Nilolim bo'ldik, 273 ming yurgan. Xo'p, gazi bor. Xo'p, shuncha qilingan ancha-muncha zapaskalarigacha bor ekan. Nech pul aka narxi? 4200 dan tushib beraman. 4200 chami bor, kelishtirib beramiz. Variant bank yo'llari? Bo'laveradi, bank qilib beraveramiz. Qilib beramiz. Shu yerda bitadi dokument. Bitadi, o'zimning nomimda-da bu. Bermayotganimiz qancha naqdga agar sir bo'lmasa, mana shu bozorda. Bermayotganimiz. Xo'sh. Hozir 38, 37, yana 38 qilib bergan, tirichlikka. Tirichlikka. Qo'shilsa beramiz. Telefon raqamimiz 90 90lik 588 588 83 raqamlariga aloqaga chiqib o'ramiz. Bozoringiz bersin. Rahmat, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. 2010. Lux Sansanerm bu? Lux. Lux mashina, yumshoq balon. 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Motor holati, gazi bor, akkumulyator holatimiz. Kiraskalari qanaqa buni ham aka? Atta-batta bor. Trasli emas, ertabetta bor. Yumshoq balon yangi. O'zingiz nomingizda. Yurgani qancha ekan? 388 ming. Motorlar yaxshi, ha? Motorlar yo'q. Qilib bo'lgan. Xo'p, Lilolim bo'lik, Chexol. Arqa holatimiz, yazlari bor. Bagajda olsak bo'ladimi? Bagajda ochib bering, aka. Hoppale. Gaz 65 tali temir. Ha, qalar. Damagan to'shaklar ham bor. Ha. Nech pul narxi? 3700 dan tushib beraman. 3700 kami bor. Bermayotganimiz qancha bo'lyapti agar sir bo'lmasa naqdga? 300 qilishdi bermayapti. Uje 3200 qilishdi. Qo'ssa beramiz. Variant yo'li bir ishonali dehqonlarga. Variant yo'li dehqonchilik. Dehqonchilik naqdga ketadi. Telefon raqamimiz 91 91lik 992 669 90 2 97 nechilik 91 91lik o'di aloqaga chiqib o'ramiz dehqonchilik dokumentlar shu yerda bitadi xudo xolasa aziz obunachilar Matislardan boshladik 2011 yilda ishlab chiqarilgan xo'p bestimiz balonlarimiz holati balonlarimiz yaxshi. Xo'p, mana oldin ko'rinishlari qiziqarli aloqaga chiqamiz. Pultlari bor ekan. Ishi holatimiz, xo'p, Lilolim Polik. Yurgani qancha ekan buni? 258 ming. 258 ming kilometr yuribdi. Pultlari bor. Ichki salonlarimiz ko'rinayotgan bo'lsa. Mashina shuncha shakli. Xo'p, gazi bor ekan, konditsioner. Luks konditsioner ekan mashina. Akkumulyator yangi. Kraskalar nech foiz buni? Kraskalari arqa eshik bilan arqa kalinkasi petnosi bor. Arqa eshik kalinkada petno bor. Qolgan joyi toza. Gap yo'q. Motorlar yaxshidir-a? 89 Lux konditsioner. Zavodskoy. Shuncha. Xo'p, gazi ham 75 tali pomoyimdan. Tonirovka. Va mana salon. Buni narxi nech pul? 16dan tushib beramiz. Qancha? 46. 4600 kami bor. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Variant bank yo'llari? Bank bor, variant yo'q. Bank orqali qilib beramiz, xudo xolasa. Telefon raqam? 94. 94lik? 390 to'rtta bir raqamlariga aloqaga chiqib o'ramiz. Dokument shu yerda bitadi, xudo xolasa. Mashinada 5 ta 6 ta bor ekan hozirda. Xo'p, bunisi yili necha?
2013-yil kraskalari. Kapot qanotda kraskasi bor. Kapot qanotda kraska qolgan joyi toza, motorlari, adovoylari joyida, yumshoq balon. Gazi bordir buni yana. Gazi bor. Ovullar ham go'zal ekan, lekin maloshnisi betda. Ana do'stlar. Gazi bor, motorlari zo'r deyshti. Akkumulyator holatimiz yangi. Salonlarni hozir bir qator ko'rsataman. Mashina luks, beskanditsioner, chexol, polik, rul holati, 259 ming yurgan magnitofon bor, gazi bor. Mana salonlarni ko'rishingiz mumkin. Arqa holatlari mana. Yumshoq balon yaxshi holatda. Buni narxi nech pul? Buni 42.5 dan tushib beramiz. 42.5 kami bor, kelishtirib beramiz buni ham. Bank orqali bitaveradi. Bo'laveradi. Aloqaga chiqib o'ramiz, xudo xolisa. Bu ham mana shu kelishtirib beriladi. Aka bunga baho berishmadim agar sir bo'lmasa. Yo'q, birinchi bozor. Telefon raqam? Shuncha qo'yib. Bundan oldingi raqam, aloqaga chiqib o'ramiz. Xo'p, keyingisi qorasi. Qora 14. 2014-yilda ishlab chiqarilgan qora rangda mana. Xo'p, Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun. Sizlardan bor. Xo'p, akkumulyator holatimiz, gazi bor. Yumshoq balon. Buni kraskalari qanaqa aka buni? Pulni ham sizga 14 mi deylar? Xo'p, polik chexol 267 ming yuribdi magnitofon. Gazlari bor ekan. Bunisi nech pul aka? 14 3.5 mingdan tushib beramiz. 2014-yil 3.5 dan tushib beriladi. Asbjet bo'lgan-a bu? Kraskasi bor, ha. Suvlari butun. Suvega butun. Aloqaga chiqib o'ramiz. Bank orqali kelishamiz, xudo xolisa. Qo'qon shahrida mashinasi. O'sha 3-sa bu. Telefon raqamini bitta aytib ko'ring. 94 390 to'rtta bir raqamlarga aloqaga chiqamiz. Bu hammi? Bu hammi. Necha yil buni? 2002 yo 2003. 2002 qo'yaman. Xo'p, qizil svetda, yumshoq balon, motorlari yaxshimi? Gazi bor ekan bunda. Akkumulyator holatimiz. Yaxshi. Balonlari. Bitta bo'lgan. Xo'p, 292 ming yurgan. Chexol, linolom polik. Beskanditsioner luks. Qalaysiz? Kelmisiz? Gaz bor ekan. 65 talik gaz. Choklari nimani ko'rishingiz mumkin. Nech bildingiz buni narxini? Dajon, narxi nech pul? 3100. Kami bor, kelishtirib beramiz. Buni kraskalari qanaqa? Kraskasi bir 3-4 yo 4-ta detalli kraskasi. Sochilgan polni. Ha. Polni sochilgan, ammo ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Qorasi. Xo'p. Aloqaga chiqib o'ramiz, xudo xolisa. Kelishtirib beringlar, Qo'qon shahrida mashinasi bu ham. Asl raqamlarga telefon qilish og'risin. Xo'p, bu sarg'am sizlardan, ha? Yili nechchi buni? 2007 ming.
2007 sarı renkte. Hop besten de bu ha lüks kendisine mi? Yok bes kendisine. Bes sarı renkte. Kiraz kes bom bunu. Kiraz keler içi götmeyen mi? Gazı var. Motorları. Uşette. Akkümülatör havlatımız. Maşina ok bu yine ki oldu. Balonlarımız yaxşı, yuradı. Eşik havlatımız, içki salonları 383 bin yürüptü. Magnetofon koyu olasılar. Çihol ile oğlum koyuyor. Holatimiz. Bu nechi pul aka? 3000 dan tushib beramiz. 3000 kami bor, kelishtirib beramiz. Xudo xolisa. Baho berishmadim bunga? Yo'q, sog'lom. Birinchi bozor, Qo'qon shahrida mashinasi 3000 kami bor, kelishtirib beriladi. U 5-inchi mashina bo'lsa kerak ya bu. Aloqaga chiqib olamiz do'stlar. Keyingisichi GSV. Bunisi, mana ha, bunisi yili nechi buni? Buni 2017. Kiraskalari toza. Benzin mi bu? Yok yok, gazı var. Gazları mı var aka? 100 binden sonra yürüptü. Yumuşak balon yenge. İçki salon, çihol takılgen. 117 mi yürüptü de bu ha? Gazı mı var aka? Dram biliyorum. Kiraske toza ha bunda. Maşina kirasta o 50 olup bollik. Çihol gaz kop bollik. Ho, motor holat. Maşina da yaxşı. Neç bildi yapsınlar bunu? 5000'den şu beri. 5000 kama bor. Keleştirir beri ama sudan holası. Birinci pazar mı bu? Telefon rakam bünge? 94'lik 390 11-11 rakamları yalakoya çık oramız. Variant bank yolları. Bank orkali çık orada bu yam. Variant ke yok? Variant ke keliş bazı bir oramız. Bir 2000-3000 pülü borge kelişilgen halatta bir işanalı adamlar bulsa alakoya çık orasılar şu rakamlarge. Bozoringizni bersin. Aziz obunachilarim, Nexi 3imiz ko'rib turibsizlar. Bank orqali ham i variantga ham kelishamiz. Oldindan 4100 beramiz aka sizga. Xo'p, oyma-oy nech bilan? Variant bo'lsa 350 dan 3,5 yil variant. Arenda savdo uzr ketadi, o'sha o'ziga qolib ketadi. O'ziga qolib ketishgan. Oldindan 4100 berishadi. 3,5 yil to'laydi sizga. Oke, hali en oxirgisidan da matodan zashni bor, orqasidan rubka kompyuterga gazga moslangan. Ha. Style. Style, ha, bo'ldi. Plus. Gap yo'q. Oxirgi model mana do'stlar, 2022-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, ichki holatlari zavodsiz holatda. Xo'p, magnetofon qo'yib olasizlar. Yurgani qancha? Hech qancha yurmagan. Xo'p, balonlarimiz holati shu zavodskiy diskli balon. Yo'q, savani. Sakatsiga chiqmayapti. Ha. Motorlar shular bor. Zavodskiy. Zashni bor, zavodskiy. Nu yangi mashina do'stlar. Aloqaga chiqamiz. Kiraskalari toza. Qorasi bor. Bo'ldi tanirubchi. Qorasi ham bor. Hozir oxirida aytamiz aka. Hozir nechta bo'lsa aytasiz. Mana do'stlar. Kim yakızı bulsa alakaya çıkalımız. Hop, şimdi bundan 3'te 4'te vardı şimdi. Yeni bir kılma ama ki amasını. Korasiyen bu. Korasiyen bu. Korasiyen bu. Yani? Korabilaşak. İki de bu. Hop, üyemeşi 2022, bir kılda. Bu pul nitenir öpke. Ha, bu pul nitenir öpke. Yapıyor, alakaya çık orasılar. Kim ya makul kese, banki orkalıyam, iyi variant ki. Uzuvarışke alakaya çıkarasıyla telefon rakamlar 33'li 33'li 301 301
24 35 35 4100 oldundan dostlar 3,5 yilga 350 dan uzib olishga gap yo'q aloqaga chiqasizlar xudo xolasa qorasi ham bor 2022 u ham mana shu xuddi mana shu modelda bir xilda chiqishgan avtosalondan